Joriy yilning 1-sentyabr kuni chamal soat 6:30larda M39 avtomobil yo'lining 1352-kilometrida o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etilyapti. Voqea joyiga kelganimizda Damas rusumli transport hodisasi ehtiyotsizlik oqibatida charchoq sifatida uxlab qolishi natijasida KAMAZ rusumli transport hodisasi orqa tomoni bilan to'qnashib ketgan. Natijada haydovchining o'g'li olgan tan jarohatlari natijasida Boysun tuman tibbiyot birlashmasida vafot etgan. Yo'l transport hodisasi sodir etgan joyini kelib o'rganganimizda yo'l yotiq chiziqlari chizilgan, ogohlantiruvchi, buyuruvchi, taqiqlovchi yo'l belgilari o'rnatilgan. Yo'l usti qismi tekis, yo'lning umumiy uzunligi 24 metr bo'lib, qatnov qismi 12 metrdan iborat. Ushbu kabi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida mutasaddi tashkilotlar bilan kelib, voqea joyida yo'l transport hodisasini muhokamasini o'tkazdik. Fuqarolar bilan targ'ibot tashviqot ishlarini olib bordik. Kelgusida bunday yo'l transport hodisasi sodir etilmasligi yuzasidan ushbu hududda xizmat olib boradigan 3-safarbarlik guruhi yo'l patrul xizmati inspektorlariga qo'shimcha ushbu hududda haydovchilarni uxlab qolmasligi, charchoq natijasida ushbu kabi yo'l transport hodisasi sodir etilmasligi yuzasidan targ'ibot va tashviqot ishlarini olib borish, har bir transport hodisasini to'xtatib, ularni sinchkovlik bilan tekshirish va haydovchiga charchoq sezganda haydovchini charchog'ini yo'qotish maqsadida 5-10 daqiqa u bilan profilaktik suhbat olib borish yuzasidan ko'rsatmalar berdik. Ushbu yo'l transport hodisasi bo'yicha rahbariyat tomonidan muhokamasi bo'lib o'tdi. Sutkaning qorong'i vaqtiga profilaktika ishlarini olib boramiz. Haydovchilar charchoq sezganda ularni to'xtatib, birma-bir ogohlantirib, yo'lni chetiga dam olishlarini aytib o'tamiz.